Yetki to'xtayman dedi. Yo'r to'g'riga yo'r, bekorga telefonda olmayapti yo'r deb. Pirotexnika vositalari, undan foydalanish inson hayoti, salomatligi uchun xavfli. Odamlar orasida bezovtalik paydo qiladigan paqildoqlarning beo'xshov ovoz ishqibozlariga ham ayon bu. Shu bois ushbu vositalarni mamlakat ichkarisiga olib kirish noqonuniy aylanmasi taqiqlangan. Ammo siz ko'rib turgan mana bu uddaburon haydovchilar oson topilgan mo'may daromad ilinjida uning noqonuniy savdosiga qo'l urishibdi. Tam telefon qilib kechikpaydi. Vadada shuruvga kelishini aytdi. Shu mashinani davlat raqami 40W155A Spark rusumli avtomobilda meni yangi chekimga tushishini aytdi. Bilmadim ichida nima borligini. Kechki soat 20lar chamasi Farg'ona tumani hududida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorining nigohi harakati shubhali ko'ringan Spark hamda Matiz rusumli avtomashinalarga tushadi. Avtomashinalar belgilangan tartibda to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda esa ularning saloni xorijda ishlab chiqarilgan ko'p miqdordagi pirotexnika vositalari bilan to'la ekani ma'lum bo'lmoqda. 2022 yil 5-dekabr kuni Farg'ona tumanida tungi xizmatda xizmat olib borayotgan paytimizda Spark rusumli 40W155P davlat raqami belgili avtomashina to'xtatilib tekshirilganda avtomashina ichida xorij davlat ishlab chiqarilgan pirotexnika vositalari borligi aniqlandi va qonuniy chora ko'rishlik uchun ichki ishlar bo'limiga olib kelib topshirildi. Besh turdagi ushbu pirotexnika vositalari ayni vaqtda daliliy ashyo sifatida olingan. Tergov idoralari tomonidan esa ularning mamlakat ichkarisiga qanday yo'llar bilan olib kirilgani va borar manziliga oydinlik kiritish choralari ko'rilmoqda. Bu kun Maftuna Mamasidikova, Umidjon Rahimov, Farg'ona.